Assalomu alaykum. BBC'ning bugungi mehmoni O'zbekiston Senati raisining o'rinbosari Sodiq Safoyev. Sodiq Solihovich, katta rahmat intervyuga rozi bo'lganingiz uchun. Avvalo, O'zbekistondagi bu yil eng katta voqea desak bo'ladi, siyosiy voqea. O'zbekiston prezidentlik saylovlari haqida so'ramoqchi edim. Esingizda bo'lsa, 2 yil oldin mana shu yerda O'zbekiston elchixonasida Londonda siz chiqish qilganingizda aytgandingiz, muxolifat yaralishi uchun u O'zbekistonning ichida yaralishi kerak. Ya'ni tabiiy tarzda O'zbekiston xalqining orasidan chiqishi kerak degandingiz. Ammo Xidir Nazar Ollaqulov shunday partiyani muxolif partiya sifatida yaratishga urindi. Ammo u bu yil mana Adliya vazirligida ro'yxatdan o'ta olmadi. 2 marta unga rad javobi berildi. Qonuniy taraflarni oladigan bo'lsak, u yerda qandaydir qonunbuzarliklar bo'lgan bo'lishi mumkin, lekin ayni damda biz ancha xunuk bir provokatsiyalar, unga bo'lgan hujumlar hamda hatto ichki ishlar boshqarmalari tomonidan unga bo'lgan qandaydir zug'um va bosimlarga guvoh bo'ldik-da. Ya'ni tabiiy tarzda xalqni ichidan chiqishga harakat qilgan muxolifat ham bostirilganday bo'ldi-da. Mana shunday manzarada qanday qilib erkin, emin va adolatli saylovlar o'tishi mumkin? Bilasizmi? Men o'ylaymanki, bu yilgi saylovlarni hozirdan o'sha ko'rinib turibdi. Oldingi saylovlardan farqi shunda bo'ladiki, bizda asta-sekin partiyalar o'zgarmoqda. Men senat a'zosi sifatida ularni rahbariyatini har birtasi bilan uchrashganman, ularning faoliyatini kuzatib boraman. Aniq aytishim mumkinki, hozirgi bu partiyalarda intilish bor, o'zini yondashuvini, dunyoqarashini belgilash va birinchidan boshqa partiyalarga nisbatan o'zini farqini va takliflarini shakllantirish ko'rinib turibdi. Ularning har birtasida hozir o'zini nima deydi, so'zi paydo bo'lyapti. Bu hali to'liqonlik emas, hammamiz tushunamiz, hali bu yerda ko'p ishlar bor. Lekin shu bilan birga biz o'ylaymizki, ularni hozir siyosiy partiyalarni faollashuvi bu inkor qilib bo'lmaydigan bir qandaydir haqiqat va uni biz tan olishimiz kerak. Ikkinchidan, hozir har bitta partiyani hukumatni rahbariga, faoliyatiga nisbatan tanqidiy yondashuvlarni ham biz ko'rib turibmiz. Ular parlament majlislarida ham o'z fikrini aytmoqda va mana saylov oldi dasturlarida ham ularni aniq bir masala deydik. Xalqda imkoniyat bo'ladi partiyalarga nisbatan ularni siyosiy platformasiga nisbatan o'z fikrini bildirish va shu orqali tanlovni bildirish. Men o'ylaymanki, bu tizimlik, har bir siyosiy tizimdagi imkoniyat bu partiyalarga baho berishdan. Siz aytayotgan fikrlaringiz bo'yicha biz ham albatta bu tushunarlik, bu jamiyatda ovoza bo'lgan bir hodisa. Biz undan chetira olmaymiz, men ayta olmayman sizga hozir. Men xabarim yo'q, o'tirsam men bilmayman deb. Biz o'rganganmiz. Bilardim bu savolni siz ko'tarishingizni. Shuning uchun bu o'rganishlar shuni ko'rsatyaptiki, siz eslagan partiya kerak bo'lgan 20 ming imzoni o'rniga undan 2 barobar kamroq bo'lgan. Endi buni men o'ylaymanki, hech kim ularga qandaydir imtiyoz berib, agar qonunni bajarmagan bo'lsa, mayli shuni ko'z yuvolmaydi. Qonun bu qonun, qonunni bajarish kerak edi. Balkim biz o'ylayotganimiz mana hozir hech kim siz aytayotgandek tabiiy muxolifatni o'zi tuzib bermaydi. U tabiiy kelishi kerak. Lekin kurashda o'zini pozitsiyasini aniqlab, men o'ylaymanki, bu jarayonlar boshlangan hukumat uchun, parlament uchun, jamiyatimiz uchun eng muhimi mana shunday ichki muxolifatimiz tabiiy ravishda vujudga kelishi va rivojlanish uchun qonuniy va tashkiliy imkoniyatlarni yaratib berishda va jamiyatni o'zini siyosiy ongi va siyosiy faolligini o'sishidan barobarda. Men bilmadim sizni savolingizga qoniqarli javob berdimmi yo'q, lekin mana shu fikrim shu bu masala bo'yicha. Sizni javobingiz shu. Bu endi mana shu manzarani nazarga oladigan bo'lsak-da, haqiqatdan mana siyosiy faollik haqida gapiryapsiz odamlarni. Bu jin ko'zadan chiqib bo'ldi degandek bir nimani ishlatsak bo'ladi-da o'xshatishni. Haqiqatdan siyosiy erkinlik berildi odamlarga, lekin muxolif partiya paydo bo'lganda, endi bu yerda muxolif deganda bizda eskicha qarash bor, qandaydir qurol ko'tarib chiqadigan yoki ko'chalarga chiqadigan odamlar tushunilishi mumkin, lekin bu yerda oddiy, ya'ni O'zbekistonda yashagan va O'zbekistonda bir universitetning rektori bo'lgan odam, professor o'zi partiya tuzib, u shu hukumatning
siyosatiga qarshi tarzda o'z siyosatini yurgizishni taklif qildi va o'z nomzodini qo'yish istagini bildirdi. Ammo ba'zi metodlarni oladigan bo'lsak, albatta u 20 ming ovoz yig'a olmadi qonuniy tarafdan deymiz, lekin ba'zi metodlar juda xunuk bo'ldi. Ayollarning uylariga kelib, ularning uylariga kelib janjal qilishi yoki qandaydir sud ishlari bo'lib, Xidr Nazar Ollaqulovning uyidan uning uyidagi texnika olib chiqib ketilishi, haligi muzlatkichlari, televizorlari musodara qilinishi kerakmi shu narsa O'zbekistonga? Ya'ni mana shunday qandaydir xunuk metodlar kerakmi ekan? Xunuk metodlar hech qachon kerak emas. Lekin kim qildi, qachon qildi, men hozir man siz bilan bu haqida muhokama qilishga tayyor emasman, kim orqasida turgan. Biz uchun, men uchun eng muhimi bu partiya keraklik ovozlarni yig'a olmagan. Qolgan hammasi bu aytaylik buni muhokama qilish mumkin qandayligini. Lekin agar qonun talablari bajarilmagan bo'lsa, hech kim ko'zini yummam, mayli endi bajarmadi-ku, lekin bizga bir sunniy bo'lsa ham bir kerak. Lekin balki o'sha bosimlar tufayli yig'a olmagandir ovozlarni. Uni men baho bera olmayman. Lekin bir narsani aytish kerak. Muxolifat bu bir qandaydir qulay va yengil tozalaydigan narsa emas. Muxolifat doimo kurash. Siz aytib bir fikr aytingiz, muxolifat biz doimo shu bir qurol ko'tarib chiqqan bir. Men o'ylamayman, bu O'zbekistonni hamma tushunadi. Muxolifat bu jamiyatni barqaror rivojlanishning asosiy bir faktorlaridan biri. Busiz, tanqidsiz, ya'ni aytaylik bir qandaydir alternativ fikrlarsiz jamiyat rivojlana olmaydi. Men shuni aytishim mumkin kerakki, bugun O'zbekistonni jamiyati bundan manfaatdor muxolifat bo'lishdi. Muxolifat qonuniy va shu qonun talabiga rioya qilgan. Bugun hech kim muxolifatni qo'poruvchi bir kuch sifatida tan olmaydi va noto'g'ri agar kimdir shuna qiladigan bo'lsa. Biz hammamiz birgalikda ommaviy axborot vositalari ham, parlamentda ham, jamoatchilik shu tizimli muxolifatni barpo etishning ustida ishlashimiz kerak va unga sharoit yaratishimiz kerak bu narsaga. Bu so'zsiz bir qabul qilinadigan haqiqat. Mana hozirgi nomzodlarni siz qanchalik muxolif deb o'ylaysiz yoki umuman prezidentga aynan Shavkat Mirziyoyevga raqib bo'la oladi deb o'ylaysiz? Haqiqiy raqib bo'ladi deb o'ylaysiz? Gap ochig'ini aytaylik, hozir prezident Mirziyoyev obro'yi va xalqni ichidagi tutgan o'rni, nafaqat O'zbekiston ichida, balki xalqaro miqyosda ham uni mavqei ko'p tadbirlarda bizni ko'rdik. Endi nima deydi, soxta gaplarni aytmaylik, hozirgi boshqa nomzodlar unga ro'para keladi degan fikrdan man yiroqman. Buni xolis aytishimiz kerak. Prezident oxirgi 5 yilda qilgan ishlari u kishini obro'yini nihoyatda ko'tarilishiga sabab bo'ldi. Bu tabiiy. Lekin shu bilan birga men o'ylaymanki, har bitta siyosiy partiyaning o'zini yondashuvlari bor. Masalan, men o'ylashimcha, men hech bitta partiyani a'zosi emasman. Lekin aytaylik, Xalq demokratik partiyasida prezident e'lon qilgan ayrim dasturlarga, masalan aytaylik, xususiylashtirish 2000 ta davlat korxonalarini yoki davlat tasarrufida bo'lgan korxonalarni xususiy egalarga sotish masalasi, tabiiy ravishda so'l partiya bo'lgan Xalq demokratik partiyasi bunga qarshi chiqishi mumkin va qarshi chiqishi kerak agar ular nima deydi, o'zini dasturlardan tamoyillarga buzgan bo'lsa. Bu ular shuni qilish kerak agar ularni siyosiy irodasi, dov yurakligi, yuragi bo'lsa agar, qilish kerak bu narsani. Yoki masalan aytaylik, boshqa partiyalarda ham o'ziga yarashur bir qandaydir, mana ko'rib turibmiz, ularda so'z paydo bo'lyapti. Ko'p partiyalarni o'zini yoki ekologik partiyani aytaylik, axir qanday bizda hozir muammolar paydo bo'ldi? Markaziy Osiyoda umuman, mintaqada, butun dunyoda doimo o'ylaymanki, bizning ekologik partiya bu butun dunyoda hozir rivojlanib kelayotgan yashil harakatni bir qismi bo'lish kerak. Chunki biz bugungi avlod va kelajak avlod haqida qayg'uradigan bo'lsak, birinchi navbatda biz boshqa narsa emas, ekologiya haqida gapirishimiz kerak. Va bular albatta hozirgi bizni qilayotgan ishlarimizga hukumat tomonidan qilayotgan ishlari noqoniqorligi haqida bong urib gapirish kerak. Va o'ylaymanki, ularda imkoniyat bor. Qanchalik bular foydalanadi, bu ularni albatta siyosiy ongi va siyosiy dov yurakligiga bog'liq. Mana siz prezident Mirziyoyevning obro'si haqida gapirdingiz. Haqiqatan O'zbekistonda unga ko'plar ovoz berishi tayin bo'lsa kerak. Buni har qanday siyosiy prognozchi ham ayta olsa kerak va
ayni damda shunday bir paytda g'arbda, aytaylik xorijda matbuotda qandaydir hafsalasi pir bo'lganini sezish mumkin O'zbekiston bilan. Xuddi reformalar, islohotlar biroz depsinib qolgandek, to'xtab qolgandek. Aynan mana shu saylovlar borasida yozilayotgan maqolalarni oladigan bo'lsangiz, bugun mana sizga savollar ham berildi ba'zi g'arb matbuoti jurnalistlardan. Haqiqiy tanlov, ya'ni siyosiy tanlov yo'qligi bu yerda nazarda tutilyapti. Agar prezident Mirziyoyev haqiqatdan shunday katta dastakka ega bo'lsa va aftidan u ega, nega haqiqiy muxolifatga yo'l ochib bermaydi? Hech bo'lmasa o'sha imijni yana ham yaxshilash uchun, chet elga bo'lgan imijni yana ham yaxshilash uchun aytishsa, mana siyosiy partiyalarga muxolifatga ham yo'l ochib berdi va muxolifat 15-20% oldi, lekin baribir prezident Mirziyoyev g'olib chiqdi degan bir xulosa bo'lishi uchun. Avvalambor, siz bir bahsli narsani aytdingiz. Chet elda qandaydir hafsalasi pir bo'lgan bir kayfiyatlar bor deganday. Men muntazam ravishda chet ellik hamkorlarim bilan muloqot o'tkazaman. Amerika Qo'shma Shtatlari va mana bir necha kundan beri mana bu yerda Buyuk Britaniyada menda unday taassurot yo'q. Aksincha, ko'pgina bizni bu yerdagi biz bilan muloqotda bo'lgan ham siyosiy arboblar, ham olimlar O'zbekistonda oxirgi 5 yilda bo'lgan bir nima deydi, fundamental o'zgarishlarni olqishlagan. Buni inkor qila olmayman va sizni mana shu so'zingizga men qo'shila olmayman, hatto qandaydir hamsarasi bo'lgan deb. Lekin bu yerda bir masala bor va bu haqida prezident o'zi ham bir necha marta gapirilgan. Biz qandaydir islohotlarning eng oson birlamchi etapini hali internet va texnologiyalarda bir shunday ibora bor-ku, 1.0 fazasini. Ilgari bizda 0.0 fazasi bo'lgan islohotlarni bildirdi. Hozir biz arafasida turibmiz va o'tishimiz kerak ikkinchi fazaga, murakkabroq fazaga. Bu yerda muammolar bor. Birinchidan, buni agar bugun ham mana jurnalistlar bilan uchrashuvda men gapirdim, O'zbekistondagi bizning hali ingichasi deyiladi ko'p capacity building, ya'ni bizda shu islohotlarni amalga oshiruvchilarning malakasi, ularni tayyorgarligi, ularni ongi. Hali gapni ochig'i bu yerda bizda ancha kamchiliklar bor. Ya'ni bizda shu doim aytamiz, malakali rahbarlar va iqtisodiyotni, siyosiy tizimni o'zgartirishga qodir bo'lgan yangi avlod O'zbekiston hukumat, parlament a'zolari bu albatta bu muammo. Ikkinchidan, siz to'g'ri aytyapsiz, hozir balkim qandaydir boshqa siyosiy arbob O'zbekistonda to'g'ridan to'g'ri nima deydi prezident bilan bas kelishi qiyin bu narsaga. Lekin bu O'zbekiston uchun bir qandaydir faqat O'zbekiston uchun xos bo'lgan narsa emas. Agar tarixga qaraydigan bo'lsak, ko'p marotaba, shuningdek Yevropa mamlakatlarida ham tan olingan va e'tirof etilgan siyosiy arbob boshqa ularni raqibiga qaraganda katta nima deydi nufuzga ega bo'lganligi bu tarixda ko'p bo'lgan masala. Bu O'zbekiston uchun ham shu xos. Bu yerda bir narsani siz aytyapsiz, nima uchun ruxsat berilmasin? Eski aqidani sizga eslatay. Hokimiyat berilmaydi. Hokimiyat uchun kurashish kerak. Imkoniyat bu yerda bo'lishi kerak, ya'ni tazyiq va g'ayriqonuniy muxolifatga qarshi kuchi qandaydir harakatlar bo'lishi kerak emas. Lekin muxolifat ham siyosiy ongli, siyosiy faollik, siyosiy dovyuraklik orqali o'z jamiyatda o'rnini topish kerak. Eng muhimi, biz hammamiz parlament va hukumatga bunga qarshi eski almusoqdan qolgan, sovet vaqtidan qolgan usullar bilan qarshilik ko'rsatishimiz kerak emas. Imkoniyatlarni yaratish kerak. Muxolifat bu har bir jamiyat uchun muhim narsa. Mana masalan aytaylik. Aytyapsiz, muxolifat bormi yo'qmi? Bor. Ommaviy axborot vositalarini olinglar. Bu nihoyatda muhim muxolifat bugun. Hokimiyatni, prezidentni, parlamentni har bir harakatiga ular baho beryapti. Va ochiqdan ochiq kimdir ularga ta'zim o'tkazyaptimi? O'tkazyapti. Yo'q. Men sizga bitta fikrni aytasiz hozir qanday mana bittasini. Uni unga men sizga javobim bor. Lekin mana hech bitta yopilganligini yoki bir qandaydir ularga bir qandaydir javobgarlikka tortilganligini bilmayman. Aksincha, ularni har bitta chiqishlari hukumatni ham markazda ham joylarda xatti-harakatlarga sabab bo'lyapti. Marhamat, ayting, kimni ta'zim qildi?
tazyiq qilayotganini bizga jurnalistlarimiz, hamkasblarimiz muntazam ravishda aytishadi. Ayniqsa Ichki ishlar vazirligiga, Ichki ishlar boshqarmasiga antiterror bo'limiga chaqirish, mana shu balki buni hukumat tepasida yoki senatda ham ko'tarish kerakdir, jurnalistlarni aksil terror bo'limiga chaqirish, bu juda katta xavf deb ko'rilishini anglatadi jurnalistlarni va bu hech qanday so'z erkinligi, matbuot erkinligi bo'lgan jamiyatda jurnalistlar aksil terror bo'limiga chaqirilmaydi. Bizga katta-katta mana shu O'zbekistondagi nashrlarning, afsuski ular qo'rqishadi ochiqcha aytishga, nashrlarning muxbirlari va ularning hatto muharrirlari ham chaqirilishi, suhbatga chaqirilishi va ma'lum temalarga, ma'lum mavzularga tegmasligi aytiladi va shundan keyin ulardagi ishtiyoq ham, ulardagi o'sha haqiqiy bir tahliliy maqolalarni yozishga bo'lgan bir qandaydir shijoat ham so'nadi. Afsuski, bu narsa O'zbekistonda, Sodiq Solihovich, men sizga 100% ishonch bilan aytaman, bu davom etyapti. Ayniqsa oxirgi 2 yil ichida ko'paygan bu narsa. Va agar ana shu narsalar bartaraf etilsa, balki haqiqatdan hukumatni so'roq ostiga oladigan, prezidentni so'roq ostiga oladigan matbuot O'zbekistonning ichida ham rivojlangan bo'lardi. Men sizga aniq aytishim mumkin. Bugungi kunchalik mana hozir tanqidiy materiallar ko'pincha ular ko'plarga yoqmaydi. Lekin 2 yildan nisbatan hozir ham O'zbekiston matbuotida, ayniqsa elektron matbuotlarda bo'layotgan tanqidlar men so'nganini ko'rganim yo'q. Va men o'ylaymanki, bugun biz hammamiz shuni tan olishimiz kerakki, O'zbekistondagi aynan shu ommaviy axborot vositalarini tutgan o'rni bu tan olish kerak, juda katta. 5 yildan avvalgidan albatta. Juda katta. Bu yerda biz hammamiz buni inkor qilishimizga haqqimiz yo'q. Va bu yanada chuqurlash kerak. Albatta, buni e'tirof etishimiz kerak. Albatta, avvalgidan keskin farq qiladi. Endi saylovlarni bir chetga qo'yib, Afg'oniston haqida so'ramoqchi edim. Bu hozir juda ham og'riqli mavzu bo'lib turibdi. O'zbekiston hukumati Afg'onistondagi yangi hukumatni tan oldi desak ham bo'ladi. Ya'ni u bilan ancha yaqin aloqalar o'rnatgan. Shunday emasmi? Yangi ma'muriyat bilan, Taliban bilan. Bilasizmi, diplomatik amaliyotda tan oldi degani siz aytgan gapingizdan sal yiroqroq. Biz bir necha yil mobaynida, biz deganimizda O'zbekistonsiz hayron bo'lishingiz mumkin, nima uchun senator hukumat haqida gapiryapti deb. Men buni aytishim mumkin, chunki bugungi tutgan O'zbekistondagi siyosiy tizim shundayki, parlament, senat tashqi siyosat masalalaridan o'zini chetga ola olmaydi. Biz muntazam ravishda Tashqi ishlar vazirligining hisobotini eshitamiz va ko'pgina keskin masalalar bo'yicha ularga savol-javob qilamiz. Shu jumladan oxirgi mana bir necha hafta oldin bo'lgan hisobot vaqtida Tashqi ishlar vazirligiga biz Afg'oniston masalasi bo'yicha bir necha savollarni berganmiz. Shuning uchun men to'laqonlik bir nimaga haqqim bor bu haqida gapirish, chunki biz ma'lumotga egamiz. Bir necha yil mobaynida O'zbekiston Afg'onistondagi barcha yirik siyosiy kuchlar bilan muloqotni o'rnatgan va men o'ylaymanki, bu qanchalik to'g'ri bo'lganligini bugun biz iqror bo'lyapmiz. Bu narsa o'z vaqtida ko'plar tanqid qilgan edi. Qanday bu to'g'rimi, noto'g'rimi, bu guruhlar bilan muloqotni o'rnatish. Lekin agar ular real mavjud siyosiy kuch bo'lsa va ularni mavqei baland bo'lsa, qo'shni Afg'onistondagi ular ta'siri katta bo'lsa, albatta O'zbekiston nafaqat haqli, balki majbur ular bilan ishni olib borish uchun. Shuning uchun Talibonlar bilan ham bir necha yil mobaynida siyosiy muloqot bo'lib kelgan. Biz doimo shu muloqotlar davrida o'z andozalarimizni, o'z tamoyillarimizni ochiq-oydin aytganmiz. Birinchi navbatda tinchlik kerak. O'zbekiston Afg'oniston bilan qanday bir yerda vaziyat bo'lmasin, bu afg'on xalqini haqqi va afg'on xalqini o'zi buni hal qilish kerak. Ko'p yil, mana 40 yil mobaynida urinishlar bo'ldi, chetdagi kuchlar o'tda yo bir kommunistik yo bir boshqa har tipdagi tizimni o'rnatish haqida urinishlar, ular bittasi ham muvaffaqiyatga erishilgani yo'q, erishmaydi ham. Bu doimo xalqni o'zi hal qilish kerak bu masalani. Ikki avlod afg'on xalqi urush sharoitida yashayapti. Agar bir insoniyat avlodini 25 yil deydigan bo'lsak, mana 40 yildan beri urush o'tib davom etyapti. Shuning uchun biz uchun birinchi masala Afg'onistondagi tinchlik
va u yerdagi xalqni nima deydi, farovonligiga erishishga imkoniyatlarni yaratishdan iboratdir. Va bu borada biz doimo aytib kelganmiz va doimo aytamiz, mana shunday bir so'z bor: Afg'onistondagi hokimiyat albatta u yerdagi barcha siyosiy kuchlarni, diniy va etnik qismlarini, jamiyatni qismlarini, endi ozchilik deb bo'lmaydi, agar bir necha million bo'lsa qanaqa ozchilik o'zbeklar? 3 milliondan kam emas ular. Ularni albatta manfaatini inobatga olish kerak. Shuning uchun biz bu haqida ham gapirganmiz va hozir muvaqqat hukumatni ular shakllantirishdi, Talibonlar. Muvaqqat. Bu doimiy emas. Va unda etnik qismlar yo'q. Pushtunlardan tashkil topgan, ayollar yo'q. Rais nomini o'zbeklardan, bir vazirlarni biri tojiklardan bor. Bu lekin masalan aytaylik, biz baho bermaymiz unga. Va hech kim aytmaydi. Mana masalan O'zbekiston juda yomon ko'radi uni chetdan unga bir leksiya o'qishini va qanday qilishini o'rgatishni chetdan turib. Va biz ham undan o'zimizni tiyishimiz kerak. Bu Afg'onistonni, lekin biz o'zimizni xohishlarimizni va qanday bo'lish kerakligi haqida aytishimiz kerak va aytamiz ham. Bu yerda oboriladi bu masalada. Birinchi navbatda eng muhim masala bugun Afg'onistondagi gumanitar inqirozni oldini olishdan iborat. Buning uchun biz hozir bu yerdagi real hokimiyatni ish olib borishimiz kerak. Bundan boshqa iloji yo'q. Bu haqida aytgancha mana Buyuk Britaniyaning bosh vaziri Boris Jonson tunov kuni bo'lgan o'zining ma'ruzasida ham aytdi, biz muloqot qilishimiz kerak. Biz ham shunga da'vat etamizki, mana hozir ko'plar qochoqlarning muammosi haqida gapirmoqchi. Mani shaxsan fikrim shunday iboratki, qochoqlarni kelishiga tayyorlash to'g'risida gapirish kerak emas. Qochoqlar paydo bo'lishini oldini olish kerak. Buning uchun bu yerda gumanitar dasturlar, u yerga oziq-ovqatlarni olib kelish, agar qandaydir sanksiyalar bo'lsa, Afg'onistonni blokada qiladigan bo'lsa, albatta o'tta qochoqlar bo'ladi. Chunki har bir sanksiyalardan kim jabr tortadi? Hokimiyat odatda ulardan jabr tortmaydi hech qachon. Ulardan qariyalar, ayollar, bolalar, nogironlar jabr tortadi. Shuning uchun xalqaro hamjamiyat o'zini Afg'onistondan chetga olmaslik kerak. Mana ko'p yil oldin Sovet ittifoqi Afg'onistondan chiqib ketgandan keyin barcha narsani u yerda kesib qo'yganligi qandaydir aloqalarni nimaga olib keldi? U yerda terroristik guruhlar paydo bo'lishiga olib keldi. Vaholanki biz shunga da'vat etamizki, barcha dunyo hamjamiyati Afg'oniston bilan ishlashni davom ettirish kerak. Bu mamlakatni o'z holiga qoldirish kerak emas. 3 yil avval o'shanda ham siz bilan suhbat qilgandik. Toshkentda Afg'oniston bo'yicha katta forum bo'lib o'tgandi Prezident Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan va unda eng asosiy maqsad o'sha Afg'onistonni Markaziy Osiyoga qaytarish, ya'ni Markaziy Osiyo davlatlari bilan hamkorligini oshirish va qandaydir oilaga, Markaziy Osiyo degan oilaga balki qabul qilishdek bir niyat bor edi. Va ayni damda mana hozir ularning boshiga kulfat tushgan bir paytda biz afg'on qochqinlarini qabul qilmayapmiz o'zimizga. Ularni masalan Yevropa davlatlari yoki boshqa davlatlar qabul qilyapti, lekin biz qabul qilmayapmiz. Kelganini ham Afg'onistonga qaytarib beryapmiz. Lekin ayni damda Markaziy Osiyoning bir qismi bo'lishi kerak deymiz, qardosh xalq deymiz. Bu yo'q qanday bo'ldi? Nima uchun biz oddiy afg'onlarga yordam bermayapmiz? Chegarani oshib o'tganlarni qaytarib beryapmiz. Avvalambor rahmat shu 18-yil mart oyida bo'lgan konferensiya eski o'g'alish uchun. Uning maqsadi Afg'onistonni Markaziy Osiyoga qabul qilishdan iborat bo'lmagan. Uning asosiy maqsadi Afg'oniston atrofidagi barcha davlatlarni Afg'onistondagi tinchlik jarayoniga ko'proq javob etish va muloqot uchun platforma yaratishdan iborat bo'lgan. Mintaqaga qaytarish kerak emas. Afg'oniston har doim mintaqaning qismi bo'lgan. Markaziy Osiyo deganimizda biz buni tan olishimiz kerak. Masala Afg'onistonni mana shu Markaziy Osiyo bilan hamkorligini kengaytirish bo'lgan va bu ko'p nuqtai nazardan amalga oshdi. Bitta natijani sizga aytay, bir necha yil oldin O'zbekistonning Afg'oniston bilan savdosi deyarli nolga yaqin bo'lgan. Mana hozir 1 milliardga yaqin bo'ldi o'tgan yil yakunlari bo'yicha. Rejalar bor edi, 2 milliardgacha olib chiqish bundan yaqin yillarda. Qanday jarayon? Bu real natija. Bu savdo orqasida
iqtisodiy manfaat yotibdi va xalqning farovonligi yotibdi. Bu yerda mana qochoqlar to'g'risida siz so'z yuritdingiz. Bilasizmi, yana bir bor qaytaraman. Biz qochoqlarni bo'lmasligiga harakat qilishimiz kerak. Mana O'zbekistonning pozitsiyasi. Lekin borligi faktku baribir. Ikkinchidan, siz aytdingiz, kimdir qaytarib berdi deb. Qaytarib berdi qurol bilan O'zbekistonning chegarasini qonunlarni buzib o'tib kirgan shaxslarni qaytarib berish to'g'risida. Bu ham haqiqat. Qochoqlar emas. Bu harbiylar ko'chib o'tgan bu vaqtda va o'z vaqtida shu kelishgan holda ularni taqdirini masalan aytaylik qonuniy ravishda hal qilish sharti bilan ularni o'zini roziligi bilan qaytarilib borilgan. Bu yerda har bir davlat shunaqa qiladi. Bundan tashqari biz yana bir bor qaytaraman, birinchi navbatda qochoqlar bo'lmasligi hech bitta inson vatangalo bo'lib, qochoq bo'lib baxtli bo'la olmaydi. Birinchi navbatda biz Afg'onistonning o'zidagi vaziyatni o'zgartirishga barcha harakatlarimiz qaratishimiz kerak. Oxirgi savolim bersam Afg'oniston borasida mana tinchlik Afg'onistonda bo'lsin deyapsiz, lekin mana men O'zbekistondan keldim kuni kecha va haqiqatdan odamlar orasidagi qandaydir vahimani sezdim. Ular so'rashyapti, Afg'onistondagi bo'layotgan voqea endi bizga qandaydir ta'sir qilmasmikan, xavfsizligimizga ta'sir qilmasmikan degan. G'arbda oladigan bo'lsangiz, ko'p tahlilchilar unday qandaydir chegara osha bir qandaydir hamla bo'lishiga, hujum bo'lishiga ishonishmayapti. Ya'ni hozirgi yangi Taliban qandaydir Afg'oniston o'z ichida qolishini aytishyapti. Lekin O'zbekistonda haqiqatdan odamlarda vahima bor. Va buni balki bir tarafdan tushunsa bo'ladi, chunki tarixda Taliban avval o'sha yerda hukumat tepasida bo'lganda aynan Afg'onistondan O'zbekistonga chegara osha hujumlar bo'lgan. Va yana kelajakda Afg'oniston mana Taliban qo'li ostida ana shunday radikalizm, ekstremizm maskani bo'lib qolishiga, o'zi bo'lmasa ham boshqa guruhlar u yerda urushib, rivojlanib, chegara osha bizga xavf solishiga, O'zbekistonga xavf solishiga ishonmaysizmi yoki shundan xavotirda emasmisiz? Bilasizmi, shu bir har bir iborani biz aniqlik kiritishga harakat qilamiz, yoki biz ko'p yil universitetda ishlagan odammiz. Sizni O'zbekistonda qandaydir vahima bor deganingizga men qo'shila olmayman. Biz ham, ya'ni men suhbatlashgan odamlar orasida balkim bezovtalik bo'lsa bordir, bezovtalik. Lekin bu vahima emas. Vahima bo'lishga sabab ham yo'q. Men sizga aytganimizdek, bizni agar imkoniyat bo'lsa, siz orqali hamman yana bir bor aytmoqchiman. Bizni ko'p yillar mobaynida O'zbekiston hukumati Talibonlar bilan muloqotni olib borgan va biz ular bilan aniq bir o'zaro tushuncha borki, Taliban tomonidan O'zbekistonga hech qanday bir xavf-xatar bo'lmaydi. Va gapni ochib biz ham doimo aloqadamiz va albatta biz Afg'onistondagi vaziyatni bir qandaydir bezovtalik bilan kuzatib borishimiz mumkin. Butun dunyo kuzatib boryapti bezovtalik bilan. Qanday bo'ladi? Chunki jafokash afg'on xalqi bilan nima bo'ladi? U yerda qanday vaziyat keladi? Qo'shning tinch, o'zing tinch degan ibora bor bu yerda. Bu hech kim bunga befarq bo'la olmaydi. Lekin vahima emas. Men o'ylaymanki, bizning xalqimiz, yana bir bor aytmoqchiman, shuni bilish kerakki, O'zbekiston hukumati aniq bir yondashuvi bor, siyosati bor va bu qandaydir bu yerda O'zbekistonning tinchligini saqlash uchun hamma kerakli choralar amalga oshirilyapti. Vahimaga sabab ham yo'q, asos ham yo'q bu masalada. Asosiy bezovtalik shundan bog'liqki, Afg'onistondagi vaziyat nazoratdan chiqib ketib, u yerda parokandalik vujudga kelish va gumanitar qandaydir yirik inqiroz paydo bo'lishi bu albatta hammani bezovta qilyapti. Buni oldini olishimiz kerak va shuning uchun Afg'onistondagi real kuchlar bilan biz hammamiz ishlashimiz kerak bu borada. Va yana bir bor qaytaraman, dunyo hamjamiyatining asosiy vazifasi Afg'onistondan qo'l siltab chiqib ketmaslik, balki undan ishni davom ettirish va O'zbekiston hukumati va barcha bu O'zbekistondagi kuchlar bu borada xalqaro hamjamiyatga yordam berishga, shu jumladan gumanitar yordamni Afg'onistonga olib borish uchun yordam berishda va shu dasturlarni ro'yobga chiqarishda tayyorligini bir necha bor bildirgan va katta ishlar qilinyapti. Men yana bir bor aytmoqchiman, oxirgi paytlarda bo'lgan muloqotlar kirik arboblar bilan, mana kuni kecha O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Buyuk Britaniyaning tashqi ishlar vaziri bilan suhbatlashdi. Undan oldin boshqa rahbarlar bilan barchasi O'zbekistonga minnatdorchilik bildirmoqda. Mana bu O'zbekiston tomonidan amaliy yordam berilayotganiga, ham Afg'oniston xalqiga, ham boshqa mamlakatlarga Afg'onistondagi o'z manfaatlariga erishish uchun.
bu ishlar davom etiladi. Yana bir bor qaytaraman, vahima uchun hech qanday asos yo'q va lekin shu bilan birga biz ogoh bo'lib Afg'onistondagi vaziyatni barqarorlashtirishga va oxir oqibat bu jafokash xalqqa, bu millatga bir qanday tinchlik olib kelishga biz o'z ulushimizni qo'shishimiz kerak bo'lgan. Sodiq Solihovich, katta rahmat intervyu uchun. Rahmat, sog' bo'ling.